yakal üstünlük bilen galiba kazanmakta. Kızıl Burçak, Cemşit Bek, Karimov. Cemşit Bek Karimov, haklı ravishda demek, galip deb topilmoqda qadrli dostlar. Ham bu markaziy jangida va kutilmagan, ya'ni yo'sinda yakunlanyapti. To'g'risi biz bir raund ko'ramiz deb o'ylamagandik. Yana bir bor. Keling mana o'sha zarbani ko'ramiz. Tana qismiga o'tkazib yuborilgan zarba. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi. Boshqa qismiga ham zarbalar bo'ldi, lekin kuchli emasdi. Lekin taniga bitta kuchli zarba bo'ldi o'ng qo'lda. Bayram nishonlanadi va aynan ushbu federatsiya xodimlari va o'zbek xalqini kasb bayramlari bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Bir soniyaga ham nafas olishiga, nafas rostlab olishiga imkoniyat bermadi Jamshid Karimov. Mana mana, chap qo'lda qarang. Kuchli zarba o'tkazib yuborgan ekan. O'shandan keyin qo'l tushib ketdi. Qo'l tushdi Zohirjonda. Bo'ldi. Shundan keyin mana hakam qaradi, kuzatdi. Va eslatib o'tamiz azizlar. Ketdi deyapti. Zohirjon jigarimga tegdi deyapti menimcha. Toshkent shahri. Tushunarli. Humo